Umayr dedi, to'g'risini gapiring dedi. Bo'yningizdagi bo'yningdagi qilichni nima kelib kelding deganda aytdiki, ha qilichni betib qursin dedi. Ha Badrda biz hech qanaqa qilichimiz foyda bergani yo'q dedi. Rasululloh to'g'risini ayt nima kelding dedi. Boshqa maqsadda kelmadim deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga Tevadan kelgan vahiyda xabarini aytdi. Axir sen Safvon ibn Umayya bilan Hijr Ismoilda o'tirmadingmi? Badrda o'lgan kishilarning bir qator ismlarini aytib bir-biringa dardatni, hasratini aytmadingmi? Qazlaringni, bolalaringni shikoyat qilganingda Safvon o'zini qaramog'iga olishlikka va'da bermadimi? Uyinga bormadingmi? Qilichini zaharlamadingmi? Shu niyatda kelmadingmi dedi. Umayr ibn Vahb bir lahza qotib qoldi. So'ngra ashhadu annaka rasululloh. Siz Allohning payg'ambari ekanligingizga guvohlik beraman dedi. Ya Rasululloh dedi, siz Makkadagi davrizda sizni osmondan xabar olishingizni biz yolg'on derdik. Sizga ishonmas edik, lekin bu xabarni Allohga yetkizganligida, sizga Alloh xabar berganligida shubha ham yo'q. Chunki bu suhbatni, bu bahsni ikkalamizdan boshqa hech kim bilmas edi. Mana shu o'rinda mana bir narsa qolib ketibdi. Keldi-da payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga xayrli tong dedi. Iymon keltirmasdan turib. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam seni tahiyyangdan ko'ra go'zalroq tahiyyaga bo'ldik. Alloh taolo siz bilan bizga jannatingizning tahiyyasi, assalomu alaykum tahiyyasi salomini berdi. Bizda ko'p kuzatiladi, qalaysan? Tuzimisan? Salom. Birodalar, musulmonda musulmonga beradigan tahiyyasi yagona tahiyya. Assalomu alaykum. Demak, Alloh taolo odam alayhissalomga o'rgatgan tahiyya, jannatingizning tahiyyasi. Dunyoda bir-birimizga beradigan salomimiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Agar sizlarga bir tahiyya aytilsa, shu tahiyyani qaytaringlar dedi Alloh, yoki undan go'zalroq qilib qaytaringlar. Assalomu alaykum deydimi? Siz va alaykum assalom qaytardingiz, ziyorat qilib qo'ying. Va rahmatullohi va barakatuh. Sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin va Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Umayr ibn Vahb iymonga keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldida shahodat kalimasini aytgandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalarga birodaringlarga diningizni ishni o'rgatinglar dedi. Unga Qur'onni, namozni va boshqa diniy shariy hukmlarni o'rgatishdi. Umayr ibn Vahb roziyallohu anhu islomga kelgan paytda hozir it degan, hozir Allohning dushmani degan Umar roziyallohu anhu tahqiq Umayr ibn Vahb men uchun to'ng'izdan ko'ra yomonroq edi. To'ng'iz menga undan ko'ra yoqimliroq edi. Endichi endi. Endi meni o'g'il farzandlarimni ba'zilardan ko'ra menga sevimliroq dedi. Nimani xulosa olamiz? Al-hubbu fillah val-bughdu fillah. Bu kishilar bir-birini yaxshi ko'rsa ham Allohni yaxshi ko'rgan, yomon ko'rsa ham Allohni yomon ko'rgan. So'kib qo'ygancha yomon ko'rmagan. Boy kambag'allik uchun, boshqa millatlarga uchun yomon ko'rmagan. Yaxshi ko'rsa musulmonlik uchun yaxshi ko'rgan, yomon ko'rsa kofirlik uchun yomon ko'rgan. Qiyomat kuni Alloh taoloning arshining soyasi tushib turadi qiyomat maydoniga. Shunda 7 xil odam turadi bu soyada. Shu odam bittasi ikki kishiki bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rgan edi. Alloh uchun uchrashgan edi, Alloh uchun ajrashgan edi, ularning o'rtasini Allohga bo'lgan muhabbatdan boshqa hech qanday birlashdi, boshqa narsa birlashtirmasdi. Odamlar pul uchun birlashadi, biznes qilsa. Biror bir maqsadga, siyosiy maqsadga yo'lda bitta partiya tuzib borishadi. Maqsadga yetishlik uchun ma'lum bir maqsadlar odamlar birlashtiradi. Maqsadga yetgan ekan shashib ketaveradi bular. Endi Umar ibn Xattob hozir yomon ko'rayotgan odamini birdaniga yaxshi ko'rib qolishiga haqiqatan siz bilan bizni o'ylantirish kerak. Biz yomon ko'rgan, ma'siyatning ichida to'lib yurgan odamni namozga ibodatga yiqilib qolgan bo'lsa ham baribir jindakaliga ishonqiramayroq qaraymiz. Mashqqa qanday deb qoptimi? Ishlari xarasha kerak. Mashqqa kirdimi? Xoronni tal qildimi? Siz bilamiz, demak uni yaxshi ko'rishimiz kerak. Unga nisbatan qalbimizda adovatgina kudrat qolmasligi kerak. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu kofirlik uchun yomon ko'rdi, musulmon bo'lganda u yaxshi ko'rdi. Umar roziyallohu anhu o'zini, nafsini islom ta'limoti bilan, Qur'on tilovati bilan, shariat ilmlari o'rganishi bilan pokladi. Iymonini mukammal qildi va Makkaga ketar paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ruxsat so'radi. Ya Rasululloh, Madinada turishligim uzoq bo'ldi. Endi menga Makkaga kirishlikka ruxsat bering.
Makka'da turgan paytimda musulmonlarga qancha aziyat yetkazgan bo'lsam diniga. Makka'ga borib turib mushriklarga diniga shunday aziyat yetkazaman dedi. Madinada qolib iymon keltirib bir vaqt cho'zilib ketganda uni ish bilan muhimma bilan jo'natgan Safvon umumiyga kutib turardi. Vaqt o'tdi undan xabar bo'lmadi. Keyin ketganlar so'radi xabar bo'lmadi. Ichidagi o't yonishni boshladi. Muhammad o'lgani yaqinda xabar kelmadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Oxiri Umayr ibn Vahb islomga kirganligini xabarni eshitdi. Umayr ibn Vahb roziyallohu anhu Madinaga Makkaga qaytib keldi va ana shu uni ish bilan muhimma bilan jo'natgan Safvon ibn Umayyani oldiga kelib aytdiki, "Ey Safvon" dedi. "Sen Makkaning sayyidlaridansan, hurmatli odamlaridansan. Quraysh qabilasining aqlli kishilardansan. Axir na foyda na ziyon keltira olmaydigan toshlarga qo'y soyib, ularga qarab namoz o'qishlik aqlga sig'adigan narsami? Men seni yagona haq din, Alloh taoloning islom diniga chaqiraman va guvohlik beraman, Allohdan boshqa iloh yo'q, Allohning Muhammad alayhissalom uning elchisi deb guvohlik berdi." Umar roziyallohu anhu Makkada islom diniga da'vat qilishda davom etdi. Juda ko'p kishilarni islomiga Umayr ibn Vahb sabab bo'ldi. Alloh uchidan rozi bo'lsin. Qorakalarimiz mavruzalarni boshlashidan bulun Allohga ham payg'ambarimizga salovat aytib turib, "Man yahdihillahu fala mudillala va man yudlilhu fala hadiyala" degan iborani aytishadi. Shu iborani tushunishimiz uchun mana shu qissani eshitishimiz kerak edi. "Man yahdihillahu fala mudillala" qaysi bir kishini Alloh hidoyat qilsa, hech kim uni adashtira olmaydi. "Va man yudlil fala hadiyala" Alloh kimni adashtirib qo'ysa, hech kim uni to'g'ri yo'lga boshlamaydi. Bu kishi payg'ambarimizni o'ldiraman deb ketdi. Umar ibn Xattob qilishini ko'tarib o'ldiraman deb boruvdi. Lekin Alloh subhanahu va taolo bu bandalarni yaxshi ko'rib, hidoyatga boshlashni xohlaydi, ularni hech kim to'sib qola olmadi. Va aksincha, hadislarda kelgan qissada Banu Isroillarga ikkita uka, ukasi ibodatda, akasi ma'siyatda. 40 yil ma'siyat qildi, akasi 40 yil ibodat qildi, taqvo ukasi. "Aka, bu yo'lni yurmang, qayting, qayting" dedi. Alloh hidoyat qilgan kuni aka ukam oldiga boray, bo'ldi endi ibodat qiling deb qadam bosib uka tomonga bosdi. Uka 40 yil ibodat qildim, bir akam bilan borib bir kayf qilay dedi, aka tomonga qarab bosdi. Ikkalasining niyati o'zgardi. Biriniki yaxshi, ikkinchi yomon tomonga. Shu holatda Alloh taolo ikkalasining jonini oldi. Sizlardan bir kishi bir umr jannatingizda amalini qilib yuradi dedi Rasululloh. U bilan jannat o'rtasida bir ziro qoladi. So'ngra ajal keladi. Kitob o'zib ketadi, do'zaxga ketadi. Sizlardan bir kishi bir umr do'zax amalini qilib yuradi. Do'zax bilan uning orasida bir ziro qoladi, lekin umrini oxirgi lahzalarida iymonga hidoyatga yuradi, jannatga kirib ketadi dedi. Demak, siz bilan biz oladigan xulosamiz, Allohdan taqvo qilaylik. Bu namoz o'qib yurishligimiz, bu taqvoda yurishligimiz bizni g'ururlantirib qo'ymasin, chunki ketar soatimizga qaraladi. Innamal a'molu bil xavotim. Amallar xotimasiga qarab o'lchanadi. Bu kishilarda Alloh taolo xotimasini yaxshi qilgandek, siz bilan biz ham xotimamizni yaxshi qilishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.